Ulug Tangri Taolo oti bilan. Aziz milliy radio televizion ko'ruvchi va eshitguvchilari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hozir men Xol Muhammad Mahmudi ushbu barnomaning mujirisi. Yana ham sizlarni bir qisqa guzorishga xush kelibsiz deyman. Taxor viloyatining Rustoq ulusvorligidan bir qisqa guzorish. 4000 dan ortiq o'tmishlari, 166 sho'rolari va 200 ming dan ortiq nufuslariga ega bo'lgan Taxor viloyatining eng katta ulusvorliklaridan biri ham ana shu Rustoq ulusvorligidirki, eslatma ulusvorlik esa Kunchiqar tomonidan Badaxshon viloyatining shahri buzurg ulusvorligi, Kunbator tomonidan ham Taxor viloyatining Dashti qala va Xojag'or ulusvorliklari, o'ng tomonidan ham eslatma viloyatining Hazor Sumuchu Kalafgon ulusvorliklari va junubu chap tomonidan ham Cho'ob ulusvorligiga chegaradoshdir. Rustoqilar o'zi tarix, o'tmish va farhanglarini hozirga qadar ham unutmoy va halida ham undan ish olib bormoqda deylar. O'zbek qavmlari masalan ananatu bir uloq yo biskashi deymiz, uloq o'sha nimalari bor farhang, har yil biznikiki afera amniyat qaro, amniyat yo'q, dashishxona bir mahalladagi jashn olgichalar shundan, hatto mardimoy samangon, mazor, foriya ko'p yerlardan mardim o'tib bilan chopandozlar kelgicha deb degan shu farhangi Rustoq edi, nom nishon Rustoq edi, har yil jarayilga olingicha edi. Badbaxtona bir ikki yil bo'ladi amniyat xarobdir, shu amniyati xarobligi uchun shu jashn milliy an'anaviyki mardimiy farhangi mardimiy Rustoq deb olinmaydi. Yana mardim kiyishgan masalan chapani bor, chambusi vataniki Rustoq o'zi jo'r bo'ladi, chapan shu Rustoq o'z qavmi jo'rlaydi, jo'r bo'ladi ki mardim istifoda qiladi, gilimiki potosiga tanlanadi, yana kepanak jo'rlanadiki chagman shakliga uni kiyiladi. Xurok asosiga ham mardim shu avvalan o'z tavlidlardan istifoda qiladi ki masalan nima nima tavlid qiladi, soqa sherbirin bor masalan, mana qurut maska bir narsaki manobiy nimalardan, inaklardan, hayvonlardan, qo'ylardan, mana mollardan qo'la keladi, bir narsadan jo'lanadi. Yana bir xurok ki o'zlari jo'laydi, boshlari bor, mana borga simonaklari bor, boshqa an'anat rasmi rivoji deganlar biladi nima qiladi, istifoda qiladilar, biroz nimalar yemoqlar. Rahmat ustoz, endi mana adoqda bizdan qaysi so'roq qolgan bo'lsa, siz uni ustiga baslab o'tsangizki, qaysi payg'omingiz yana deyishlaringiz bo'lsa. Sizlarga rahmatki kelganingiz, birga biz barida sizlarni eshitdilaringiz, uyg'or biz bizni sizlarimizdan shu maqomlarga yetkazsalaringiz, shu farhangi boshqa hech tavajjuh bo'lgan emas Rustoq satiga, ki na bir kitobxona Rustoqa bo'lsa, fe'lan agar Rustoqa bir jarida ibodatni, na jarida bor, na qaysi televizion radio, hech barnoma farhangi Rustoqa yo'q. Biz maqobalardan xohlaymiz ki shu baxshi televizionga, baxshi radioga, xo'p mana baxshi mujalla, mana bu nimalarga bir o'zbek kitoblar chop bo'lsa, yuvarilsa, shu bir qarangki bir mushkul mavzu bo'yin bilki, shu bir yil necha yuz bastiki basati taqor kelibdi, shu mo'ri ko'kchaga xususan Rustoqqa bir bast ma'lumlik berilgan emas. Ushbu ulusvorlikning 99% yashovchilari ham o'zbek va dari zabonlardan tashkil topib va yana 1% ham esa u ulusvorlikda bor baluch va pashtun qavmlardan tashkil topgan ekan. Rustoqga ham Taxor va butunlay mamlakatimizning boshqa viloyatlari kabi bug'doy, arpa, zig'ir, kunjit, naxut va boshqa yeginlar ekilib va hamda toza mevalardan ham uzum, olma, qovun va tarvuz kesht bo'linib va uning shuhrayi maydon etgan. U hozir ham u ulusvorlikning dehqonkorlari bog'dorlik, zamburdorlik va shunaqa heng ekish ishlariga ham juda shug'ullanib qolgan ekanlar. Rustoqning 55 bob ta'mirli va ta'mirsiz maktablari bo'lsa-da ham mana u ulusvorlikning Sayyid Jamoliddin Afg'oni maktabining talabalari ham bu totir maydonga dars o'qib
va o'z qiyinchiliklaridan shikoyat etib bormoqda dedilar. Biz bu maktabga o'qiymiz. Nima, kitobchamiz yo'q, qalamimiz yo'q, kitobimiz yo'q. Agar issiq bo'lsa issiqlaymiz, mana cho'kandiga o'ltiramiz. Biz suvqa suv qotamiz. Davlatdan xohish qilamizki, bizni vatan nimamizni, maktabimizni jo'llasin. Oyog'imiz ostida suv qotib o'ltiribmiz. Tag'in biz mariz bo'lamiz. Bizga davlat tavajjuh qilsin. Vazir Sayyid-Ma'rifdan xohish qilamiz. Bizga tavajjuh qilsin. Maktabimizda ta'miri yo'q. Tag'in suvqa suvqa tamiz. Tag'in issiqlab qolamiz. Tag'in vazir Sayyid-Ma'rifda qolamiz. Bizga tavajjuh qilsin. Bu barchadan ham ortiq rustoqilar o'sha ota va bobolaridan qolgan kasb-u koru ishlar, jumladan chapan tuzash, zargarlik, chomish va choriq tuzash ishlarining ham unutmay va hozirga qadar ham unga shug'ullanib va u yo'ldan hayot va tirikchilik kechirib bormoqda dedilar. Aziz milliy radio televizion ko'ruvchilari, mana ko'rib qoldingiz, biz yana ham Rostoq ulusvorligining bir chambus tikadigan do'kondor yo ustosining oldiga qaror topganmiz. Ana shunaqa bilasizlarki, chambusning o'tmish yo tarixi Rostoq ulusvorligiga 500 yildan ham ortiq ekan. Endi bu to'g'rida mana qabatimizga o'ltirgan usto inog'amdan so'rab o'tamizki, bular bu to'g'rida nima deydi, nima ta'kid va urg'ulari bor. Hozir endi bo'ladimi inog'am, siz o'zingizni milliy radio televizion ko'ruvchiga tanitib va so'ngra aytsangiz kim bu chambusning qanaqa sizlar tekasizlar, qancha tarixi bor, buni sizlardan kimlar oladi? Mana ko'rib o'ltiribmiz, bu yerda turli alvonda bo'lgan zotlar tuzalgan ekan. Ina mana buni nima deydi, buni nima deydi, yoyski desak, demak mana bu oldimizda qaror topgan bularni nima deydi, qanaqa bularni tegasizlar, bu to'g'rida ma'lumot berib o'ting. Birinchidan o'zingizni tanishtiring. Ha, men banom Xoshmamad va ulusvorli Rusa viloyati Taxordanman. Juda yaxshi Xoshmat aka, endi bo'ladimi mana bu ishlaringiz haqida siz ma'lumot berib o'tsangiz, siz usta kabi. Bilani nima deydi, paydor deydi, xotiriki mana biz kashlikka, uloqqa, mana shu narsalarga mardum kiyadi, uloq tartadi. Buni masalan biz zamin so'nga tuzaymiz. Boz mana bu pastli bo'g'ori pastli turomadan shuriki bor, tavaqda bo'lsin, u tavaqda biz kashlikni vaqtiga, nimani vaqtiga sevib. Bozam xususan mana bir narsalarni sevib, mana bu zamin so'ndan biz tuzaymiz deb, pusti buz. Pusti buz masalan buni zamin so'nga tuzaymiz, tovuq so'nga mardum kiyadi, masalan dashi daraga bu oyog'ida ko'p yaq ushlaydi. Yaq ushlaydi, masalan mardum shundan ko'p ziyotarini istifoda qiladi. Lekin mardumning iqtisodi ham zaif. Ko'p yaxshi, endi mana bu chambusdan siz gaplab o'tdingiz. Shuni kimlar kiyadi? Shu chambus necha turlida, necha rupadan bayi, ya'ni xazinasi qancha qadar bor, bu to'g'rida gaplab. Buni bayisi to borki masalan mana shu bizni paysamizdan masalan 500 dan olib borki to 8000, 5-10000 yo 5000 bor. Masalan bu ko'p chizi, bir chizi durus u chizi nimaki baxotir ediki, bu ko'p oyoqda yaxshi asraydi, yaxshi yax u nima, hamma mardum bundan istifodasi ziyoroq sayib. Bilar sayibki borki masalan buni banomi jermiq yod bo'ladi sayib. Banomi jirmiq masih yod bo'ladi, ba'zi masih deydi, ba'zi jirmiq deydi. Masalan mana shu bazoy musafeto, bazoy nima, masalan oyoq araq qilmaydi, juda joy jirovka buni kiyadi, masalan toratga u nimaga, masalan bir vaqt torat qilsa, masalan bir kun oqshomgacha 5 vaqtda namoz buni o'qisa, past oyoq yuvilmaydi, bu nimadan po'stdan jirbo'lgan, charima. Choriq mana shu nimalardan degan? Choriq, ha. Chambus diga, chambus mana shu pus buzu pus go mana shu narsadan sev durus bo'lgan sev.
Juda yaxshi. Mana siz turlar bunda bo'lgan zotlaringiz haqida ma'lumot berib o'tdingiz. Endi bularni sizlar kun soyin necha chambus mana shu muzeylarda sizlar ya'ni etik deymiz o'zbekiga. Ana endi buni sizlar tuzab qancha pulga sotasizlar? Shuni pulidan sotgan pullaringizga sizlar rozimisizlar, norozimisizlar? Endi adoqda boshqa ustolarga, boshqa masalan afg'oniy yo o'zbeklarga nima payg'omlaringiz bor? Payg'omimiz shu sababki, biz mana shuni masalan bir mardim g'aribi nima mana shuni tuzaydi, masalan sotadi bir to'r sabot, to'r pay guzaroni bo'ladi, nimasi bo'ladi, masalan bu mardim ham ko'p, bunga e'tiqod va e'tiromi ko'p ziyod. Ko'p ziyod sababi ham bor, har hisobi nimasidan ham bor. Sey buni ko'p biz mardim do'st ko'ramiz. Payg'ambarimiz shu sababki, vatanimiz jo'r bo'lsa, u oromlik bo'lsa, u vatanimizdan zo'sh paydo qilsa, u nima paydo qilsa, u bu jang u jadal u bu gaplar gum bo'lsa, u vatanimizdan biz shunga roziman. Bunday jang jadalga u nimaga rozi emasmiz. Shu chambuslarniki kefelan ko'rasizlar, bular pussi hayvonlardan bo'ladi, durarasizlar. Ke pussi go va buzdan istifoda bo'ladi. Aksar mavollari Pokistondan keladi. Ko'p mardimoy dehqonkorlar ish oladidanki, masalan cho'pon, dehqon va g'aribkorlar aksar javonoy kokapush ham ish kiyadilar, qimmatbaho, masalan qimmati ko'p, narxi tevam jo'r bo'ladi va bir donasi imkoni borki, bir kunga bir taklavusso bir donasini bir kunga jo'r qiladi va qimmati ham 1000 dan olib to 3000, 4000, 5000gacha teva bording. Hech aytishimiz yo'q, shunchaki bizni kishvorlarimizga sul kelsa, sul bo'lsa hech intizorimiz hukumatdan ta'lim intizorimiz yo'qki, boshqa bizga qaysi ikmolat bo'lsa, kullik molat, kul mavodishiga tayyor bo'ladi va duxtamiz amniyat bo'lsa, mardim bizni savdomiz bo'ladi, shaharchi ruzgorimiz o'tadi. O'yinga rextini qilamiz, o'kelamiz, do'konga usoni bilasiga solzaymiz, hoqartiramiz. Ishni tamom qildik, jalovlarga beramiz, jalovlar eltadi, tuvalarga sotadi keladi. Aya, tavuq ham shundoq. Bularga sozlaymiz. Ko'rinni ishni tamom qilamiz degan. Beramiz jalovlarga, jalovlar sotadi, tuvadan keladi paysasini beramiz. Mana shu silvar degan shu okeladi, shuni sozlab beradi, okeladi, mana buni qaychilamiz, yana suv qilamiz, dubora yana sozlab beramiz. Shuni okel nima tavuq? Nuqradan nima narsa? Nuqradan? Anaqalardan tavuq, isirg'a, chilliq shunda kachalar sotadi. Xotinlar kelib shu yerdan ham oladi, jalovlar qishloqlarga ham sotadi. Masalan, shu bir nafar ki to'y qilsa, bir qara ikkala qo'liga oladi, tavuq bo'yniga oladi, isirg'a oladi, xos xolos. 20 so'm bo'ladiki, sizlarga nima kor qilaman? Shu juzuki harnisa sozlamiz. Shu nima, shumara mardim qishloqlarga sotib ketamiz, shundan gidomi rupav shundan sotamiz. Siz shu zargarlik kasbini kimdan o'rgangansiz? Otangizdan qolganmi yo shogird turganmisiz? Qanaqa o'rgangansiz? Yo'q, shogird turganmiz. Kasbi, payar kasbi ham yo'q. Shogird turganmiz. Bir yil shogird turganmiz. 20 yil bo'ladi kishidan kor qilaman. Nima-nima narsalar sozlaysiz? Juzik sozlamiz, tavuq sozlamiz, har nisaki farmoyish bersa, ma'lum qishloq shundan sozlaymiz. Ko'proq nima narsani ma'lum qo'shlaydi? Hammasini qo'shlaydi, sukori, disi, mashinalarni hammasini ma'lum qishloq qo'shlaydi. Rustoqda tarix va uzoq o'tmishlarga ega bo'lgan o'rinlari ham o'ta ko'pdir. Jumladan, mana Zahiriddin Sosoniy va Sulton Mahmud Balxining qasri maqbaralari. Kim eslatma mahalning yashovchilariga ko'ra 850 yillardan ham oldin u yerga yashab, boshqa bir qator o'zbek olimlari bilan unda dafn bo'lganlar ekan. So'ngra mana Voqif otli diniy olim va mudarris ham Buxorodan kelib, ushbu qasrga o'z talabalariga dars va saboq aytib va so'ngra shu yerga dunyodan ko'z yumib va ko'milgan ekan. 850 yil nimasi bor ekan, tarixi bor ekan buni, mana o'zingiz ko'rdingiz, mana bu biyaxiga, masjidga ke banomi Sulton Mahmudi, Sulton Mahmudi Balxi
که ویم بر عالم و بر آدمی دانشمند روشن فکر کنم برگه کلپت برگه بنو کوم ابتلا شرگه بری کتا عالم لای دیگم بار شاید بلخدن شاید بعدم وزبکلا برگه بیسا شاید شاید تاریخ که مردم بلمایده شاید بز بلمایده که مردمی وزبکلا برگه بیسا یا مردمی تاجک بیسا هر کس بیسا بنو تاریخ اما بلاده که منش رقم کوب جل بلد بو حضرت وقف کو بونو قرب بوغان کی بونو 20 جیل بلپت ما یونه 30 جیل بلپت ما بلکو قربګه کیغان بونو تاریخ 850 جیل بلاده بنومی زید بن ساسانی کیلپت بونو جولابت کی برګا منا وزنگز کوردنگز بونو بعد بونو تواجس دولت جو تواجس بونو وسګه بسن ana shunaqa kim eslab o'tdim rustoqilar o'zi eski o'tmish va farhanglarga egadir va u barchalaridan biri ham ana shu to'yu tomoshalardir kim ular haligacha ham uning unutmay va unga davom berib bormoqdadirlar biroq bunaqa xo'shliklar barcha yerlarda ham yo'q bal biron yerda mana shahid Harun al-Rashidning oila va ona otalari kabi kim g'ayri mas'ul qurolli kishilar tomonidan gunosiz holatda o'ldirilib va ularning bag'rini ham o't qo'yib boshlagan dirlar از سوختای دلش بیاد بچه دیگه هم تیم میخونه بیادر جان از سوختای دلش بر اقام کاغ دریشی هم مره اوش کده بر مادر گفت کسی را بخدم نیمشه برای فعلا بزرگ از امنیتمز گرده خراب امنیتمز خراب سه مشکل پلیسمز بار مشکل اقتصادمز بار انا پلیسمز کم با ورسوالی اصطاق اکمی بلحت بار بعد تو ورسوالی اصطاق مثلا تعداد تشکیل کب پلیس کب بسا امنیت آلونسا مردم دچار مشکل بسیار امنیت لیک خو امنیت کجا آرام یا طول میمون وزی منطقه همز خراب اطراف همز بیامن واقعچلیک بار مثلا بیامنیلیک بار آدم کشلیک بار منش از طریق شنماز بیامنیلیک آدم کشلیک هم از صورت تاپده برای فیلم مثلا قریه سیاب کسی بار بکورین نبر کلینیک بار مثلا کجا ما کنده کزن مثلا بیا قریه بنامه قریه گنده دیده بیا کنده دیده بیا کبر قریه دیگه بار مرک اطراف اگه نیچه منخونه دیگه بار شلا کنده بارسندر بر مشکلات بیخی اومده مشکلات بیخی جدی مثلا واتگا سنگلالار بار منده سنگا بار منده بعد مازون بارگا سیل کرده مارم ما زمان کوری بام که کیپت مثلا سنگا بوده لبگه جید بوده شهر لگه تفل شده توالد بوده شو سنگا یا آناسی هم کلدن کیپت تفل هم کلدن کیپت خونچیده بود مثلا عملیاتی خیلی موز بار و بعد مشتاتم بار شفاخانه هم برای مشتاتم بار که بزگه بر جرا یک جرا کرک بر جرا موز بار فلان یا شنا مشلات ولاده بار خیلی مشتاتم بار و هم دیکی جرای واسه متخصص بزه آتمی بزه منگه خوب ضرورت موز بار ملاتی ضرورت بار منگه تمام مشلات موز بعد بار الحمدلله پس مرفوم بگنم بازم خالگن بولردن هم کچیب اوچک منه آتنگن اولوسوال لکنگ یانی ده قرار تابکن این کتا اوزبیکلر یشدگن محله و قشلاقلردن بری هم اوشه سیاب آتل قشلاقلردیر کم 5000 دن آرتق اوزبیک آیله و اویلری هم اونده یشب حاضرگه قدر هم بران سیهی کلنکه و هم ده ایچدگن سیه سو tuzuk yo'l va maktablarga ega bo'la olgan emas dirlar. Chorig' kiyamiz, chapon kiyamiz, ana ko'rdingiz ana mayda bachani filan chapon ustiga soy bina bir tedona bu birodarlarda chapon ham rivoj soy bizga. Hozir ham mavjud soy rivoj mardim to'qiydi masalan qolin qop.
بعد رسومایش وز بکنه فعلا بر فعلا بر حال سه خانه من سه تخمینا شرگه 5000 خانه مز انا بر خل خانه لر سه زیاد مشکل لر و قریه لر مز بر یافرو دیده خگوا دیده خدا رحمت و غیره قریه موضوع قریه قرکوز این بلرگه تانز مکتب جور بگنی اخسه کلینیک هم یخ سه سو هم بارو کب کم ایسه برخیل قریه همزگه سودم وجودی یخ بر چا برگم بر یکیمه خانه و اتس خانه گسه بر چا بررسی هم خمیده ایسه انا مشکلالارمز باسه بنا مشکلات همون ایسه مدرسان همونه بزنگز برحال کردنگز من ایسه رو برو 5000 خانه برگه تخمینا نماز واقعی سه برگه مسجد مزنه 100 البته تخمینا 100 جل بگنده که ایمار بگنه مشکلات های مردم که سه برا برف و بارانگ اگر قوم ندید باسه داخل مسجد باسه منه بیروندن تا و اندازه گشه مردم شو یاغون و خادی چگه نماز واقعی مشکلاتی که بزدکه بار بز مشکلاتمز به هز زیاد کلینکمز جاخ مکتبمز بار اما معلمان مسلکی درسمز و بعد برخمز جا قابا شده آجامیانمز جا تقریب شد قیرالرگا که نچه بز تقریبا 6 جت قیره بزدکه بار بنا مکتب جا معلم جا معلم های نسوان از قبلی اوناس جا که بگا درس بیسه بگا مردمگا اولاد مردمگا قزلرگا بلا درس بیسه بعضی جلگا از طریق معلم های مرد درس بیرلاده باید که از دیگه علمانی اوناس هم باید بوده یک برسه و مردم دلو به درست بیسته آلتون این خانه که فیلم هم باید هم نویز بگمز و حاجگیمز دیاخ برگه هیچ تقا بشخه لیشانمز دیاخ همه اوزبیک اما در هنگی سابقه مثل کتالارمز هر قسم فرنگی بارده از بگه پلاو فرض مثلا شوربا یا دال یا هر نیسه ای که بز شو سابقه آتا با همز یه لیده بز حال هم شو فرهنگ بارمز و فرهنگمزی هیچ قلن برگه نامز بز خو ایسایگه دایم هم معلومات به حساب جلمیز فیصد برگه وزبگلر زندلق لده و تس فیصد هم قومای تاجگلردن براد بر فیصد هم پشتون قوملردن هم بار بر گرده خانه بخاطر که بز اگر جیل می فسدم بوسک دائم محرومیت که قرارمز بار بخاطر که بز مردمدن اصلا کتا چقنم از کتم چقدر شو وزبگلرد کلاسی گسل تایده بخاطر که وزنه اولاددن قوی میده که وزنه اولاددن تیبه بر من شاید آل من بخاطر که شنو ماینده این مردم من فیلن شو خلصوالگه دائم رفت آمد قلمان شو اوزه قلختن بر جوان وزبگ ویساب شگه مکتوب ولو کلاده بر قریادن قرم که گرمه بیشت کارمند شو ولسوالی رستاقه بار مگم شونگا شو وزبکتی بلاسه که مخالفت کلاده بلدیمز ما بزده اصلا کتمز جاخ اگر کتمز باسه واقعا بزده حقوقمز تلف بمیده برگه قرن که شو سابقتن بزده خیلی سنای دستی و حساب شو فرهنگ وزبکی گیلم بار قالم بار و حساب گلدوزی بار چلار خیر گرزه باسن بز کورمدک دولتا اصلا تواجه کگم باسه که بر یکتا عرفایی نمانه آلو کهگم بوسا که شلاغه کومک بیسه اخلا شلاغه بر همکار بالا بر بازار نمانه رستاقه سازلاب بر یکتا غرفانه بازارگه عرضه قصه یه نبر تماندن هم منه بویردگه یوزیلک تاریخ مدرسه لردن هم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مدرسه و دارل بازی که باشلنگنیدن بیان یوزلرچه دین عالملر و همده قرآن کریم حافظلرنین هم جامعه و اولکگه تقدیم ایتکن بولتده هم شوچاقگچه رسمیت تابمای اونین اوقوتوچه و اوقوگوچیلر هم بونقه قشاقلق و فقرلق حالتلرده کالگندیرلر کنجل بولد که بز یاد برمیز مولی سیبله بنامی مولی سی وزرت مولی سی مولی عبدالرحیم ولر ویل که تو ولرد شاگردلارو تالگچه و سلسله با سلسله چنو پیش آکیده تر بگون میر من ارتا میندن سنگ بر شاگر دیگه کلا دانش ولر منش قسم فقط مردم دو کمگه مردم دو بر قرون نانگه منش خزمت دین دو پیش آورد پس مردم دو اولادن و مردم دو بچه لرن نوزگه بر کلمه فی سبیل الله بس بر گتت پس کچه کندز منش خزمت که بارمز سلسله با سلسله که تو براد تر دولتا بزن خواهشمز سل که بزن مدرسمزگه گرتی توجه خسا از نگاهش رسم باگان و یا بلرده شو مدارشت سعی
تقوی قصه استادلگه برگردی ماش سعی بیرن سه استادلگ قربت واره که کن مثلا خدمت درست باسه بچه لر بیردن تغن بار مثلا پاکستانگاو یا خارجگاو یا کابل و جراغ جربا مثلا بید بچه لر مسافر قیسنه که پیساس بار خارج بارد و خلید قیسنه پیساس یا غرب و نشه بار قرونان جیده و نشه درست تعلیم دو پیش آب کتاده فقط بزش نیاد سومز یاغ و تشنه و درستمز یاغ و نان بچه لرده که جاغ منشی وجود دولتان تقاضمز بار که مدرسه همز رسمه باسد دولت که فقط برسته چه بر غذای بر جای درست بلگه جول لنز بو مدرسه بر فقیر مدرسه و قومنه برگه بر نان خشک بزگه هم کالق لده و بولای نشدن بز زایمز آخشم گه بر آخشم توپسه گیرتنگ تامیمز بخاطر مدرسه که همز غری مدرسه بر دولتان خواهش کلمز که بر مدرسه همزگه بر هم کالق قصه بزگه اتاق درستمز یاغ تشنابمز یا بیت الخلا یا بر سومز یا حتی اینکه سومز سولرگه اگر زمستان سودن زایمز بر ذخیره بزگه به کار بر ذخیره بسه و اتاقمز یا شونه بز دولتان خوخلیمز که بزگه بر امکالی درست کسه فعلا مدرسه مزگه سه مشکلات های زیاد بار مثلا از قبیل ماش استازلر از قبیل چوب سوخ که زمستان کلتر ما مثلا اقتصاد مدرسه ضعیف باید که حکومتان تقاضا و خواهشمز چه که باید بز حمایتمز قصه بز رای بیره پس وکی سیولرگه و حکومتگه مثلا رئیس جمهورگه باید بز مدرسه مز اکمال قصه مثلا بز شاگردلرمز هر نیسه که ضرورت زیاد آنه تل آنم تلسن بسم الله الرحمن الرحیم عزیز ملی رادیو تلویزیون کوروچه و اشیدگوچلری من شنقه کم بلسیزدر بیز تخار ولایتنین روستاق تومنگه کلگن بیز حاضرینده من بو تومن یا اولسوالگده قرار تابگن سیاب آتل حوزسی کم بیش مندن ارتق اوی منه یا ایاللر برگه یشب کلمخ چیلره کن اینده بو سیابلر اوزه بطنلای اوزبیک بولسده هم با بونقه مدرسه لری کم 100 جلدن بیان کم اونین بانی و مؤسسه حرمتلی مولوی عبدالرحیم ایکن کم اولر دنیادن کوز یمگن و حاضرگه قدر بو مدرسه منشو نقه دوام تاپی بارماغده. ابراق بو مدرسه ده منه کروب قلسیزدر بنین شاگردلره یا اوقوگوچیلره اینده منشو نقه قروق نان و آق سوده یب منشو نقه درسلرنه و سبقلرگه دوام بیر بارماغده در. ابراق بلر مملکتمز حج اوقاف وزارت شنقه تخار ولایتنین حج اوقاف ریاستدن استایدیلر کیم بولرگه منا تشنابلر مدرسلر منا شنقه این بطن نای زادلرنین یوق لگه توجه قیتارب اینده بولرنه رسمی توده تانب و بولرگه توجه ایتسیلر آنه تل آنم تلسن همده دل دارم تلی منشو حال در تخار ولایتنین ارشاد حج و اوقاف آتنگن مدرسه و دارالحفاظ اوقو توجه و اوقوچیلرنین اعتراض و سراغلرگه جواب قیترده کوپیترده اصولا و اساسا مدارس دینی خصوصی که شخصیتلر یا باشلق کشیلر تماندن بلر فعالیتلرن انجام برشده بو ارتباط که بلرده راجستر بولشیگه یا رسمی بولشیگه کبتن کب مردم محلده ویزن نقشلر بار تا زمانی که اولر ویزلری کلیب بر اساس بر درخواست تقاضا قلمسه که بز مسجدمزده یا مدرسمزده اوقاف تمانگه راجستر قلب بزن کمک اگر است مثلا او صورت که بزدو استمزگه بر بحیث جبری و لازمی هم است که بز مدارس دینی خصوصی سبت راجستر قلسک تخار ولایتگه احتمالا تور مندن کبراخ مسجد و
bir mingdan ko'proq madoris dini xususiy bordi. Vale hammalarini taqozolari yo'qki bir haj avqofga sabt va rojistan. Ayni holda Taxor viloyatining hokimi ham rustoqilarning bor qiyinchiliklari, e'tiroz va so'roqlariga javob berardi va ushbu haqda ko'p aytirdi. Men bu ertibot mushkuli ki mardami rustoqda ko'p bor, necha arsaga bir mavzu shu tufangdorani ki mas'uliyati yo'q aslan. Dar barobar mardum javobgo'y emas, mardum bu biozdan ko'p mutazarrir bo'lgan. Bu ertibotga inshaalloh hatman biz plan barnomalarimiz bor va xotir bo'lish uchun qayda qilsak bu masalan g'ayrimas'ullik jilavurbat olinsin va bad bu mardum jambat bo'lsin. Bu ertibotga biz tasimimizni olamiz to mardumimizni xudo xohlamasa mardum ulusoy rustoqda azmoya bu fanbaroyiki mas'uliyati yo'q buni biz iqdom bad qilsak va mardumni tashvishini bu yozdan rafa qilsak. Ayni shu tartib da pali masalai g'ayri mas'ul mardum ulusoy rustoqda ki men arzoblik qildim ko'rdim mardum bizga keldi murojaat qildi dar baxshi bossozi u inkishof u zerbino ham mardum mushkuloti bor ku jumladan sarakki ki tarafi kulli begum keladi darhaqiqat bu sarak ko'p bir muhim sarakki ulusoy rustoqda na tanoki ba viloyati Taxor vasl qiladi balki ham ba viloyati Taxor ham ba viloyati Badaxshon hamchun mavzi obi yoshomidan suvlarini suv kechishadi obi sehir suvlari yo shu tartibga barqlarni uchala mavriddan uchala projoy ko'p muhim milliy bu uchala projani vazifa berganman to buni shomili baxsh sektorini shomili nima qilsin bu deja qilsin to xudo xohlagan bo'lsa soliki bizniki lekin pechuriyimizga bor bu yangi yilga bu dejasiga buni shomili budeja sozi qilsin to xudo xohlagan bo'lsa mardum bu nohiyadan ham mushkula raf bo'lsin. Bitta tashakkur qilaman. Qachon yana bitta qayiq shot. Sevgili yorim tilim. Allalarni tingladim. Dastlab beshik tazavqidan. Allalarni tingladim. Dastlab beshik tazavqidan. Tu da tavuş tulku